Hammaga assalomu alaykum. Bugungi darsimizda shablonlar yordamida view va kontroller yarata olamiz. Shablonlar bu vaqtinchalik kontroller yoki viewlar yaratish imkonini beradi. Masalan, CRUD operatsiyalarini tezda yaratib olish mumkin. Aytganimdek, kontroller yoki viewlarni avtomatik generatsiya qilib berishi mumkin. Lekin yakuniy loyihada ularni baribir optimallashtirish kerak bo'ladi, tozalash kerak bo'ladi. Ortiqcha keraksiz avtomatik yozilgan kodlar bo'ladi, u noqulay bo'ladi. Biz ham shuni qilamiz. Shablonlar yordamida kontroller va viewlar yaratib olamiz tezroq natija olish uchun va ularni keyin o'zimiz optimallashtiramiz. Shablon yaratish uchun controllers papkasida o'ng tugmani ezib turib добавить qilib создать shablonный element. Inglizchasida add scaffolded item ida adashmasam shablonlar hosil qilish oynasi chiqadi. Unda class modelida product tanlaymiz. db context bizda ko'rsatilgan product context. Keyin создать представление yoniq turadi. Использовать страницу maketida viewsda sharedda layout ko'rsatilgan bo'lishi kerak. OK deb bosamiz. Va kontrolleriga kontrollerimizni nomini products db controller deb beramiz. Ya'ni bu bazadan o'qigani uchun db controller deb yozib qo'yamiz. Oldingisi products controller edi. Shu joyda aytib o'tib ketish kerak. Sizlarda hosil qilish jarayoni ma'lum bir vaqt olishi mumkin. Buni xavotirli joyi yo'q. Menda tezlashtirilgan xolos. Endi hosil qilingan products db controllerda ko'rib chiqsak, bu kontrollerimizning konstruktorida product context inyeksiya qilinyapti. Bu product context o'tgan darsimizda ko'rganimizdek program CS faylida servislarga registratsiya qilingandi. Konteynerlarda shunisi yaxshiki, masalan, biron bir servisda registratsiya qilib qo'ysak, shu servis kerak bo'lganda konteyner o'zi ekzemplyar hosil qilib beraveradi. Mana shu faylimizda ham shunaqa bo'lyapti. Konteyner product context ekzemplarini yaratib beryapti va u konstruktorida pastki chiziqda context o'zgaruvchisiga saqlab qo'yyapti. Xo'p, keyingi metodlarni ko'rib chiqsak, index, details metodlari bor batafsilga. Create'ga ikkita metod bor, get va post. Biri mahsulot kiritishda formani chiqarib beradi, ikkinchisi shu formanga kiritilganini saqlab beradi. Saqlashda model state'ni tekshiradi. Agar hammasi to'g'ri bo'lsa, ma'lumotlarni bazaga saqlaydi va foydalanuvchini boshqa sahifaga yo'naltirib yuboradi. Agar xatolik bo'lsa, xatolikni ko'rsatib, yana create formasini qaytarib beradi. Shu joyda bitta narsaga e'tibor beramiz. Bitta metodning ichida ko'plab amallar bajarilyapti. Bu to'g'ri emas. Shuning uchun biz shablonlarga baribir o'zgartirish kiritishimiz kerak bo'ladi. Bularni keyingi darslarimizda yana ko'rib chiqamiz. Keyingi metodlarni ko'rsak, edit tahrirlash metodlari ham xuddi shunday ishlaydi. Lekin bu yerda avval tahrir qilinishi kerak bo'lgan mahsulotni topib olish kerak bo'ladi. Shuni bajarilyapti. delete metodi esa foydalanuvchiga mahsulotni o'chirishdan oldin tasdiqlash oynasini ko'rsatadi. Biz yaratilgan kontrollerimizni ko'rib chiqdik. Endi view ga o'tsa ham bo'ladi. View papkasida products db papkasi hosil bo'lgan va u yerda hamma yaratilgan actionlar uchun viewlar yaratilgan. Ya'ni create, delete, details, edit va index view fayllari yaratilgan. Endi kelinglar create ko'rib chiqamiz. Qisqagina ko'rib chiqamiz. Bu faylda formamiz bor. ASP action create ko'rsatilgan. ASP validation summary tag helper bor. Product klassidagi xususiyatlar uchun form group divlari bor. Unda label, input va validation spanlar ko'rsatilgan. Bu span ham xato chiqarish uchun ishlatiladi. Endi kelinglar shu faylimizga ссылка yaratamiz. Buning uchun layout faylini ochamiz. Va unda mahsulotlar ko'rsatilgan lead tagini ko'chirib olib turib, pastki qatorga tashlaymiz va mahsulotlar bazadan deb yozib qo'yamiz.
SP kontrollerga products.db deb yozib qo'yamiz. Boshqa kontrollerni ko'rsatib qo'yamiz va ishga tushiramiz. Bizda yana bitta havola paydo bo'lgan bo'lishi kerak. Mahsulotlar va mahsulotlar bazadan. Mana bunisi bazadan o'qilyapti. Detailsga kirib ko'ramiz, ishlayapti. Edit tahrirlab ko'ramiz. Saqlab ko'ramiz, ishlayapti. Mana biz hozir juda tez natijaga erishdik. O'chirsak o'chyapti. Lekin bu shablonlar yordamida qilindi. Yangi hosil qilib ko'ramiz. Yangi hosil bo'lyapti. Hammasi shablonlar bilan juda tez bajarildi. Lekin bu shablonlarda o'zgartirish kiritish kerak. Buni keyingi darsda ko'rib chiqamiz. Sababini ham ko'rib chiqamiz. Hozircha esa xayr, sog' bo'ling.